Bitta вечеринка bilan, romantikalari bilan, pozalari bilan. O'ylab ko'ring. Agar xohlasangiz, qizligimni beraman. Men hali qiz bolaman. Lekin yozda chizdi qilmayman qizligimni olib qo'ydi deb. 17 yosh emasman men. 24 yoshdaman. Yo'q deyapsizmi? Cho'g'i akalar, qo'yingizlar. O'zi endi ishlar joyiga tushib boshlaganda qo'yingizlar kerak emas, Kerak emas, Ishlaringiz haliyam meni ishlaringiz yana ham joyiga tushib ketadi jonim. Siz nima deb o'ylayapsiz? Men juda ham barakali qizman. Cho'g'i, Hamma baraka topgan mendan. cho'g'i. Ishonmaysizmi? Da, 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 bo'g'am, da. Ha? Ya, borolmaymiz. Ishonmaysiz. Bizni qo'limizdan kelmaydi bu narsalar. Necha raund qoldi endi, men. Nega? Sog'lig'ingizdan muammo. Burxan, Havas. Menda Burxan. havas. Sog'lig'ingizda muammo bormi? Чётко nega o'zingizga уверен emassiz? Chiqing yo'lga, sizdan nima ketdi? O'zimga уверен, уверен bo'lmayman o'zimga. Просто не стоит, да, uzoq yo'l, не стоит, да, uzoq yo'l, не стоит, да. A balki стоит, hali siz ko'rganingiz yo'q-u. Keyin. Hali ko'rganingiz yo'q-u, balki стоит-dir. А не хочешь? Burxan? Ha? O'ylab ko'ring. Mayli. Qancha vaqtingiz bor? O'ylab ko'ring. Burxan, o'rningizdan turib bitta aylaningchi. Yana nima qilay? O'zingizni ko'raylik. Yana nima qilay? 182 bo'yim. Sizga turib aylanib beraman xolos. 182 bo'yim. Bitta o'rningizdan turing. Hop, o'rningizdan turing. Endi yo'q, aka qo'ying endi. Zino, zino. O'rningizdan Kim chaqiryapti? Nevra aka.